İnson qadri ulug'lanayotgan yangi O'zbekistonda muqaddas Ramazon oyi o'zgacha shukuh va fayz bilan o'tdi. Bu oyda mehr-muruvvat, saxovat va oliyjanoblik fazilatlarining amaliy natijalari yurtdoshlarimiz hayotida yaqqol namoyon bo'ldi. Bugun erta tongda yurtimiz mo'min musulmonlari ko'tarinki ruhda jamoat bilan Ramazon hayiti namozini ado etdilar. Dillarda shukronalik shukuhi bilan Ramazon hayitini nishonlayotgan vatandoshlarimiz muhtaram prezidentimizning bayram munosabati bilan yo'llagan tabriklarini xursandchilik bilan qabul qildilar. Dini ma'rifiy soha vakillarining fidokorona mehnati alohida e'tirof etilib, ularning islom ma'rifati, dini bag'rikenglik, millatlar aro totuvlik g'oyalarini mustahkamlashdagi roli ulug'langan bu tabrik xalqimiz, imom xatiblar, İslomshunos olimlar va boshqa kasb egalarining ko'ngliga quvonch olib kirgani shubhasiz. Xalqimiz azaldan bir-biriga tayanch bo'lib, mehr-muruvvat ko'rsatib yashashni odamiylikning oliy mezoni deb biladi. O'zbekistonda insonparvarlik, mehr-oqibat, xayr-u-saxovat va bag'rikenglik ramzi sifatida qadrlanib kelinayotgan Ramazon sharifni munosib nishonlashga har yili yurt miqyosida puxta tayyorgarlik ko'riladi. Bu esa mo'min musulmonlar uchun barcha diniy ibodatlarni bekamib ko'z ado etib, muborak oy fazilatlaridan bahramand bo'lish imkonini berdi. O'zbekiston prezidentining butun mamlakat bo'ylab mehr-saxovat namoyishi bo'lgan iftorliklar tashkil etayotgani, bu tadbirlarda kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan, nogironi bor oila vakillari, nuroniylar qatori shaxsan davlatimiz rahbarining ishtirok etgani tom ma'noda ko'p millionli xalqimizning odil rahbar atrofida jipslashganidan milliy diniy qadriyatlarimizga yuksak hurmat va ehtiromdan darakdir. Namanganda prezident ishtirokida bo'lib o'tgan iftorlik bunga yaqqol misol bo'ldi. Ramazon hayiti munosabati bilan O'zbekiston prezidentining xalqimizga yo'llagan qutlovi samimiyligi, inson qadrini ulug'lashga urg'u bergani, tinch osoyishta hayotni qadrlashga chorlovi bilan e'tibor tortadi. Barcha qatori yurtimiz ulamolari va diniy xodimlarni mamnun etgan ushbu qutlov haqidagi e'tiroflar bugun ommaviy axborot vositalarining asosiy mavzusiga aylandi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa shukronalarimiz bo'lsin. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavat ve salamlarımız olsun. Bu yılki Ramazan her yılgiden göre şukuhlik ve faizlik ötü desek mübalağa kılmagan bulamız. Çünkü yurtimizde 1600'den ziyat maçitlerde bir hıl kunda hatmi Kur'anlar okulundu. Ve en asasisi bütün yurtimizdeki milyonlarca Müslümanlar bir payette bir vakitte kolumuzu kotarıp kıblaga yüzlenip yurt hakkıga vatan hakkıga dualar kıldık. Devletimiz rahbarı muhterem prezidentimizni hayit tabrigiga guvoh bo'ldik. Yurtimizda keyingi paytda hac ve umra amallarını bajarishlikka juda katta keng yo'llar açıldı. Endi bunu shukronasi uchun har bir hojimiz, har bir ziyoratchimiz kelajak avlodni shu vatanga muhabbatini, sadoqatini oshirishlikka xizmat qilish kerak. Tabrigda aytilib o'tilganidek, hojilar azizlar yurtimizning ma'naviy tarbiyachilariga aylanmoqligi kerak. Bugungi hayit kunlarida azizlar, hammamiz uchun quvonchli bo'lgan eng katta ne'mat yurtimizning tinchligi, osmonimizning musaffoligi. Bugun hayit kunlarida ham qilingan duolar mustajab ekan. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni doimo obod, farzandlarimizni baxtli saodatli qilsin. Davlatimiz rahbarining e'tiqod erkinligi va diniy bag'rikenglikni ta'minlash dunyoga ibrat bo'lgan buyuk alloma va mutafakkirlarimiz ilmiy merosini o'rganib, xalqimizga yetkazishga yo'naltirilgan ulug'vor siyosati bugun o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Yurtimizda Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari tashkil etilgani, Buxoroda Mir Arab oliy madrasasi, Samarqandda hadis ilmi maktabiga asos solingani, Qashqadaryoda Abu Mu'in Nasafiy, Namanganda Sulton Uvays Qaraniy qadamjolari, Toshkent shahrida Suzik ota majmuasi yangidan bunyod qilingani, o'nlab muhtasham masjid va madrasalar barpo etilgani, ko'hna ziyoratgohlarning obod qilinayotgani yangi O'zbekiston salnomasining yorqin sahifasiga aylanayotir. Keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazida jadal davom etmoqda. Bu bunyodkorlik tashabbusi shaxsan yangi O'zbekiston prezidentiga tegishli bo'lib, o'z g'oyasi va ahamiyatiga ko'ra betakrordir. Toshkentni qalbida, eski shaharni markazida O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi barpo bo'lyapti. Bu hurmatli rahbarimizning tashabbuslari asosida bo'lyapti. O'tmishda
faoliyat ko'rsatgan, ilm-fanga qo'shgan hissalari bilan, islom dini taraqqiyotiga qo'shgan hissalari bilan ma'lum va mashhur buyuk ajdodlarimizning ilmiy, ma'naviy, ma'rifiy meroslarini o'rganadigan, uni targ'ib qiladigan, kelajak avlodga saqlab qo'yadigan markaz barpo bo'lyapti. Hozirgacha 48 ta nashrni amalga oshirdi. Bular hammasi ilmiy ommabop nashrlar. Qurilish ishlaridan qat'iy nazar biz bevosita ilmiy, juda katta ilmiy faoliyat boshqa hamkorlarimiz bilan birga olib boryapmiz. Buyuk allomalarimizning boy ilmiy merosini o'rganish, asrlar davomida milliy merosdan bebahra bo'lgan xalqimizga ulug' ajdodlarimiz qoldirgan bebaho ma'rifat ziyosini ulashishdek ezgu faoliyat ilmiy tadqiqot markazlari tomonidan amalga oshirilmoqda. Birgina 2024 yilning 3 oyi davomida Islom sivilizatsiyasi, Imom Buxoriy, Imom Maturidiy, Imom Termiziy markazlari tomonidan jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida 611 ta, allomalarimiz merosiga oid 493 ta ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tashkil etildi. Shuningdek, yoshlarimizning yot g'oyalar ta'siriga tushishiga qarshi 422 ta radio tayyorlanib, ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinmoqda. Ushbu markazlar nafaqat mintaqamizda, balki Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Malayziya, Buyuk Britaniya, Fransiya, Germaniya va Amerika Qo'shma Shtatlarida ham tanilib ulgurdi. Islohotlar zanjirida bevosita ajdodlarimiz nomi bilan atalgan xalqaro darajadagi ilmiy tadqiqot markazlarining faoliyat olib borishi bugungi kunda yurtimizdan yetishib chiqqan buyuk ajdodlarimiz merosini tiklash yo'lidagi ezgu qadamlardan biri bo'ldi desak yanglishmagan bo'lamiz. Imom Maturidiy Xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tomonidan buyuk allomamiz, Ahli sunna va jamoaning yarimi ergashadigan ta'limotni yaratib ketgan Imom Maturidiy hazratlarini va u kishiga ergashgan izdoshlarning ilmiy merosini o'rganish, xalqimizga ularni yetkazish borasida ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Ajdodlarimiz merosini tiklash bo'yicha 25 dan ortiq kitoblarning nashr etilgani ham buning yorqin misolidir. Bugungi murakkab davrda turli tahdidlarga qarshi tura oladigan, chuqur bilim va keng dunyoqarashga ega, diniy va dunyoviy fanlarni puxta o'zlashtirgan, teran fikrlovchi mutaxassislarni tayyorlash vazifasi dolzarb ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi esa aynan shu ulug'vor vazifani amalga oshirish maqsadida yangi O'zbekiston prezidenti tashabbusi bilan ta'sis etilgan. Ushbu ta'lim muassasasi bugunga kelib, ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligiga salmoqli hissa qo'shayotgan yetakchi ilm dargohlaridan biriga aylandi. Prezidentimiz yaratib berayotgan imkoniyatlari, sharoitlari bilan bizni O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasida ham nafaqat ta'lim jarayoni, balki ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish uchun ham juda katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan 2023 yil yakunlari bo'yicha oliy ta'lim muassasalari reytingida umumiy ko'rsatkichda 2-chi o'rinni va ilmiy salohiyat va ijtimoiy gumanitar fanlar yo'nalishidagi ta'lim muassasalari orasida 1-chi o'rinni egallashi albatta bizga yana ham katta mas'uliyat, yana ham yangi bir kuch bag'ishladi. Islom dinini ma'rifat bilan o'rganish, ilmiy asosda, akademik uslubda o'rganish va albatta bizni buyuk ajdodlarimiz qoldirgan ulkan merosni xalqimizga yetkazish borasida bizni akademiya ham albatta o'z hissasini qo'shmoqda. Ramazon oyi mobaynida yurtimiz bo'ylab o'tkazilgan iftorlik tadbirlarida respublikamizdagi barcha mahallalar qamrab olindi. Bu muborak oyda 50 mingga yaqin kam ta'minlangan va ehtiyojmand oilalar uchun iftorlik dasturxonlari yozildi. 61 ming xonadonga moddiy yordam berildi. Umuman olganda xalqimizning mehr-muruvvati har qachongidan da jo'sh uradigan bu tabarruk kunlarda 24 milliard so'mdan ziyod moddiy yordam ko'rsatildi. Bugun Ramazon hayitining rahmat tongi otdi. Yangi O'zbekistondagi masjidlarda muborak Ramazon hayiti namozini ado etish uchun yig'ilgan musulmonlar duolarida yaratgandan yurtimiz tinchligi, xalqimiz farovonligi, yangi O'zbekiston ravnaqini so'radilar. Ayniqsa Surxondaryo viloyatida ayni Ramazon hayiti kunlarida prezidentimiz ko'rsatmasiga binoan qurilib foydalanishga topshirilgan yangi Sulton Saodat jami masjidi voha ahlining bayramona kayfiyatiga yanada ko'tarinkilik baxsh etdi. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan so'nggi yillarda diniy ma'rifiy sohada ham bir qator islohotlarni, bir qator yangilik va o'zgarishlarni, xalqni mamnun qiladigan ko'p-ko'p yangiliklarni guvohi bo'lmoqdamiz. Ayniqsa Surxondaryo xalqi uchun bugungi mana shu masjidning ochilishligi, Sulton Saodat masjidining ochilishi ham davlatimiz rahbari tomonidan Surxondaryo ahliga bir hadiya sifatida, tuhfa sifatida taqdim etilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Viloyatimizda Ramazon Sharif oyi katta xursandchilik bilan ko'tarinki kayfiyatda kutib olindi. Ramazon Sharif oyida bo'lib o'tgan taroveh namozlarida xatmi Qur'onlar xalqimiz qalbiga cheksiz xurramlik baxsh etdi desek mubolag'a bo'lmaydi. Bu yil viloyatimizda 179 ta masjid, shuningdek Sayyid Muhiddin Mahdum madrasamizda tarovehlar o'qilib, taroveh namozlarida
yurtimizning qorilari xatmi Qur'onni qilib berdilar. Bu yil Ramazon Sharifni o'zgacha faiz bilan o'tganligini yurtdoshlarimiz yuzlaridagi xursandchilikdan ko'rishimiz mumkin. Hurmatli prezidentimizning xalqimizga yo'llagan Ramazon hayiti tabrigi mu'min musulmonlarimizni behad xursand qildi. Hayit tongida qilingan duolar ijobat bo'lishini nazarda tutgan holda avvalo butun dunyoga qolaversa yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, farovonlik so'rab duolar qilindi. Go'zal insoniy fazilatlar ulug'lanadigan, birgina ezgu amal uchun savobi 700 baravargacha ko'paytirib beriladigan muqaddas oyning fayzi o'tgan yillardan ko'ra ziyoda bo'lgani bor haqiqat. Ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan fuqarolarga O'zbekiston ijtimoiy davlat qoidasi sabab bu oyda e'tibor har qachongidan ham yuqori bo'lganiga shohidmiz. Ha, ehtiyojmandlar, nogironlar, yetimlar va kam ta'minlanganlarga ko'mak berishni maqsad qilgan ijtimoiy himoya tizimi kun sayin mustahkamlanmoqda. O'zbekistonda 2024-yilning Ramazon oyida sodir bo'lgan savobli amallar shubhasiz yurt ravnaqi va istiqboliga xizmat qiluvchi chora-tadbirlarning boshlanishidir.